Magima 002 2025 новинка modelimizni qaranglar, sarpa komplektlarini shunaqa qilib chiroyli декоративный qilib yasatib berdik. Ilohim, yaxshi kunligiga ishlatsin. Mana buni qaranglar, ручной работа larini qaranglar, shunaqa chiroyli, takrorlanmas model bo'ldi. Buni narsalari shunaqa barakali. Mana buni qaranglar, полностью ikkalasini to'latib berdik. Qozonlari deysizlarmi, супница lari deysizlarmi, чашка lari, besh xil размер da tarelkalari, choynaklari, tuzdon deysizlarmi, hammasidan bor. Kimda kim shunaqa нежный model xohlovchilar uchun bemalol Bagima 002 ga kelaverasizlar. Haqiqatda original komplekt bo'ldi. Bemalol sizlarni kutamiz Bagima 002 da. Mana buni qaranglar, mana bu декоративный va shunaqa chiroyli turadi. Buni tasavvur qilish вообще shunaqa bomba model bo'ldi. O'zi ham uyimizda shunaqa chiroyli komplektdan bo'ldi. Bu yerda ham original komplektimizni yoyib berdik. Ilohim, xayrli bo'lsin, yaxshi kunligiga ishlatsin. Kimda kim shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Bagima 002 ga murojaat qilaverasizlar. Rahmat kattakon.